Assalamu alaikum туғандар, амансыздарбы? Бүгін число 7 февраль 2025 жыл. Ноқатталып бұйырса, туғандар Өзбекстан жауылды дейді. Ошо жауылғанына байланыштуу картошкалардын сенасы кандай болду? Чогуу көрөбүз. Лайктан басыңыздар, комментарий жазып, ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп буйрса. Картошканы оптун саткан жерде келдик. Assalamu alaikum. Kartoşka kaçdan ekan? Böyle turganı 49 maş. Kon gazgaz. 49. Özbekistan javuldu deydi ko? Özbekistan javulsa arzanda. Arzanda var tak, arzanda var qanday. Biroq arzandash qiyin negiz ha? Jo'qdan aroq ha? O'zbekistonda. Buna maydasi chaka? 20 so'm. Ule moptum qaşanchadan da basa anan kilogramga da qimmatroq bo'lsa kerak. Kiloga 55 sat. Solangizlar bersin aka. Baykaji degan. Assalomu alaykum aka, yaxshisiz? Qanchadan ekan kartoshka? Assalomu alaykum. Qanchadan ekan kartoshkalar? 47. 47 so'm. Optimga da bular ham, ha? 47 so'm. Unda sal arzonda qolganmi? O'tganda 53 bo'lyapti o'li. Nasredniylarchi? Ha, mana olgan, ha? Pul qancha ekan? Olay. Qancha ekan bilmayman. Ha, bo'ldi. O sredniy qancha aka? Sizdanmi? Sredniylar. 38. Alaydan sredniy 38 deydi. Aka. O. Pul chaka? Sizdanmi? Bu 50 so'm deydi. Yaxshi bo'lar, o'ta cho'nka, mashallah. Biroq O'zbekiston javuldi deydi, biroq arzondashi qiyin deydi, negizichi. Sen O'zbekiston javulganda bir juma bo'ldi o'xshaydi. Men bilishimcha bir juma bo'ldi. O'shaga baylanishdi, qanday bo'ldi? Hozir ham shu o'tni tatgan yerlardagilarni ko'ramiz ham buyursa. Kartoshka qanday bo'ldi? Qanchadan ekan akalar? Ana shu diqan olib kelib o'tadi. Pul qancha ekan? O'zingizlar chiqmadingizlar. Pul qancha ekan? Tartib chiqarib qolinglar aytasiz. Yaxshi tart. Bo'ldi. Qanchadan ekan? Yo'q, pauza ketmay, shu aytaveringlar. Kartoshka 48 so'm. 48 so'mni berdingiz hozir, ha? Ha, yaxshi. Bir soatda oldik buni. Yaxshi cho'ngan o'tadi, ha? 47 so'm oldik. Yaxshi aka. 48 soat o'tadi. Sodangizlarni bersin aka. O'zbekiston javuldi deydim, ne arzondaymi, arzondash qiyin, ha? Baykajidagi YouTube kanal. Baykajida. Nasredniylar kimdan ekan? Pul qancha ekan aka? 25. 25 so'm, ha? Qo'shib tortaversang oqsoqol. Bular shunday sal cho'ngroq o'xshaydi, bir deylar. Bir deylar. 25 so'mdan, ha? Yo'q, 20. Ular ürüğünge olur. Ana çında eme deydi, bana telefonda tartqanda deydi, misali balasını biraz arzanarak aytib qo'yadi deydi. Anan jön gelip alganda qimmat bo'lib qoldi deydi. Ondaylar emas, ha? Onday emas, ha. Buna kartoşkalardı. Aha. 51 so'mdan olganmiz o'zimiz. O'zingiz olgansiz, ha? Qaytuvlar o'sha o'zini senasida sotilib o'tadi. Bunalar 20 dan olingan, 25 sotiladi. Aha. O 20 sotiladi. Bunalar 30 so'm, 35 so'm urug'lar. Urug'lar ekan bular, ha? Bunalar urug'lar. Buna yiriklar. Skalatlarda bor. 47 so'm, 48 so'm olinib, 1-2 so'm qo'yib sotiladi. 50 olgan kartoshkalar var, buna kartoshkalar var buna.
Todun kartoşkaları var. Sodanızlar versin ne kadar? Yaxşı. Ha. Allah razı olsun. Gel, Yaxşı. gel. Ova. Oldu. Tuğanlar uqdunuzlar özünüzler senalarında. Buna Acakan'ın ıskalatda hazır 5-6 direksiyonda karşıkası var. Iskalatga kirib tart. Oldu. Tartarsız ıskalatda. Yok yo'q o'tmadi. Qo'ydan hozir ham bildik qo'yam buyursa. Yaxshi. Sodanızlar versin Allah razı olsun. Bo'lib turmadi. Hech bo'lmasa. Ver bizden. Bo'ldi, bu chiqdingizlar. Ova. Ova qochdik buyursa. Buyursa, etlerin bağısını da bileyki. Qanday oldu etlerin bağlarında. Assalomu alaykum, yaxshi aka. Et qancha ekan? 600 so'm. Bu uyat ekan ha? Ha. Mazınlık. Jashxunajindiq ha? 600 so'm. O'zbekiston javobli deydi-ku. Hem buyursa tushishi mumkin ha? Ha, yaxshi. Sodanızları versin. Assalomu alaykum. Qo'yatu bu. Жылқыны. Жылқы? Мына qo'yib turatqa deganim. Ha. Qancha жылқынiki? 600 so'm. Yaxshi. Sodanızları versin. Bu quyruq qancha shu? Kilogrammi? 650 ha? Assalomu alaykum. Qancha ekan? 600 so'm ha. Жылқы eti bu. Жылқынiki. Assalomu alaykum. Bu yeti o'xshaydi bular? Qancha kilogram? 600 so'm. 600 so'mdan ha. O'zbekiston javobli deydi ha? O'shanda deyapti. Hem jilish bo'lishi mumkin, biraz arzonlashishi mumkin ha? Arzonlasa yaxshi bo'ladi. Negizi yaxshi bo'ladi ellarga da ha? 600 so'mdan. Yaxshi. Sodanızlar bersin aka ha? Yaxshi. Mına tuğanlar, mına noqatdagi şular. Etlerдің балары şu bardığı da 600 so'mdan ekan hazırınca. O'zbekiston javobli deydi, biroq emi arzon qimmatlashi, emi bilinadi deydi. Arzondasa biroq ellarga dag'i negizi yaxshi bo'ladi. Жылқы mal etlerdi bardığı şu 600 so'mdan ekan. Dostlar, ушинтип biz videomizni жыйынтыктайбыз. Barыңыздан Allah razı olsun. Birden like de basıp qo'yinglar.